Assalomu alaykum. Bizni kuzatib turgan ukalar. Xudo xohlasa mana keyingi zakazlarimizni ham mana o'rnatib, joy-joyiga o'rnatib bo'ldik. Bu eshik romlarimizni Namangan viloyati Norin tog'a? Norin tumaniga o'rnatdik. Kelib turasiz. Xo'p, mana holatlarni ko'rishlar mumkin. NDF eshigimiz, bu eshigimiz Norin tumaniga o'rnatdik. Xudo xohlasa mana doimgidek zamoylari bor, rezinkalari, zamoylari original zamok. Bu safargi zakazimiz ichkariga daborlarni ham qilib berdik. Hozir ko'rsatamiz. Mana bu taraflarda daborlari bor. Tepada narsani ko'ka gulimiz bor hisobiga tepasiga qilmadik. Bu tarafda tekis holatda bo'ldi. Bu tarafdagi romimiz mana daborlar bilan podrobnilari bo'ldi. Xudo qo'ldan kelgancha sifatli qilib berdi deb o'ylaymiz. Kimga kim shunaqa yog'och eshik rom bo'ladimi, NDF eshik rom bo'ladimi, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bizning manzil Andijon viloyati, Buloqboshi tumani, Usta Iqboljon. Telefon nomerlarimiz 90 549 74 01. Holatlarni ham ko'rishlar mumkin, ochib yopishlar. Xo'p. Materialga kelsak, materialimiz eko material, laklari matviy lak sepilgan, daborlari adnalichka. Xo'p, oynalarimiz mana shtafi bo'lgan. Xo'p, o'rtasiga o'rnatilgan mana o'rtagan gullari, rezinkasi bor. Kimga shunaqa eshiklar, eshik rom kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Eshigimizni orqa ko'rinishi. Xo'p, yana bir bor bizning manzil Andijon viloyati, Buloqboshi tumani, Usta Iqboljon. Kanalimizda yangi mehmon bo'lib kuzatib turgan ukalar bo'lsa, obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ysalaring, xudo xohlasa ishlarimiz keyinroq tarqaladi. Kimga shunaqa sifatli eshik rom kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Yana bir bor telefon nomerlarimiz 90 549 74 01, Usta Iqboljon. Bizning manzil Andijon viloyati, Buloqboshi tumani. Bemalol Telegram, WhatsApp, Imo orqali ham murojaat qilishlari mumkin. Hamma-hammalarga e'tibor uchun rahmat. Sog' salomat bo'lasizlar.